Aslida axborot olamida soxta yangiliklar oldindan bo'lgan. Ya'ni yangilik, xabar degan tushuncha borki, inson borki, bir-birini aldashga va mana shu xabarlarni bir-birining manfaati uchun, o'zaro deylik, manfaatlari uchun ishlatishga harakat qilgan. Ya'ni xabar borki, targ'ibot bor, targ'ibot borki, propaganda bor, propaganda borki, yolg'on bor. Va soxta yangiliklarning vujudga kelishi ko'plab jamiyatlarda o'sha turli targ'ibot kampaniyalarining kuchayishi bilan chambarchas bog'liq. Masalan, pandemiya davrida mana shunday soxta xabarlarni ko'p kuzatdik. Ya'ni asossiz, tekshirilmagan, shu-shuga sabab bo'ladigan, insonlarni bir-biriga qarshi qayraydigan, insonning ruhiyatiga kuchli ta'sir qiladigan, uni agar informatsiya uni o'ylantirishi kerak bo'lsa, bu soxta xabarlar uni nafaqat o'ylantiradi, balki g'azabga keltiradi, uning hissiyotlariga qattiq ta'sir qiladi, aytganimdek uning ruhiyatini buzadigan. Endi bundan kim manfaatdor deb o'ylashimiz mumkin? Albatta, hozir hamma inson e'tibori uchun kurashadi va birinchi navbatda auditoriyani o'zingizga qaratish va o'sha platformangizda auditoriyani oshirish uchun qilasiz buni. Chunki auditoriya ko'p bo'lsa, siz ko'proq reklama sotasiz va shuning hisobiga pul ishlaysiz. YouTube bo'ladimi, Facebook bo'ladimi va boshqa platformalar, mana Telegram O'zbekistonda ko'plab kanallar bor, faqatgina soxta yangiliklarni tarqatish bilan band yoki umuman tekshirilmagan, qayerdandir olingan, aksariyat hollarda o'g'irlangan ma'lumotlarni tarqatish bilan band va shu-shuga insoniyatning ishtahasi hamisha karnay bo'lgan. Hatto menga sifatli kontent kerak deb noliydigan odamlar ham aksariyat vaqtini arzimas materiallar, xususan suratlar va videolarni tomosha qilish bilan o'tkazadi. Bu dunyo bo'ylab qayta-qayta izlanilgan va isbotlangan fakt. Ya'ni insonni o'zingizga qaratish uchun mana shunday yo'llardan foydalanishingiz mumkin, uning e'tiborini jalb qilish uchun. Endi hozir biz infodemiya degan bir kasallik haqida ko'p eshitamiz, buni ko'plab tadqiqotchilar ishlatadi. Men jurnalist sifatida ochig'i dunyoda axborot ko'payib ketdi va informatsiya odamlarni kasal qilmoqda degan fikrdan yoki xulosadan yiroqman. Aslida dunyoda faktlar kamayib ketdi. Aslida dunyoda sifatli informatsiya, ya'ni o'sha asosli axborot oz. Chunki ommaviy axborot vositalari bugun aynan mana shularni yig'ish uchun kamroq sarmoya qilmoqda. An'anaviy jurnalistikadan chekinib, ko'proq fikrlar jurnalistikasiga berilib ketyapmiz. Odamlarning fikrini o'rganish uchun ko'proq vaqt ajratyapmiz faktlarni aniqlashdan ko'ra. Va mana shu endi bizni mana shunday soxta yangiliklar ko'payishiga yetaklamoqda. Soxta yangilikni agar mana shu soxta deb analiz qiladigan bo'lsak, u yerda aslida gap faktlarda emas, buzuq fikrlarda, insonlarni egri yo'lga boshlovchi xulosalarda. Ular har doim ham fakt bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun jurnalist sifatida soxta yangiliklarga, fake newsga qarshi kurashning eng asosiy yo'li har bir redaksiyada, har bir ommaviy axborot vositasida jurnalistlarning kamida yarmi har kuni ma'lumot yig'ish bilan band bo'lishi kerak. Kim, nima, qayerda, nima uchun, qanday qilib degan savollarga javob izlash bu faktlarni yig'ish bo'ladi. Ya'ni mana shu eng muhim biz uchun vazifa hozir. Axborot har doim mantiqan o'ylay oladigan inson uchun tayyorlanadi. Axborot mantiqan o'ylaydigan inson tomonidan yig'iladi, mantiqan o'ylaydigan inson tomonidan elakdan o'tkaziladi, tahlil qilinadi va berayotgan auditoriyamizni ham biz ahmoq deb hisoblamasligimiz kerak. Afsuski, mana shunday tendensiya ham ko'p. Ya'ni siz o'rta miyoni inson uchun berasiz. Siz bu axborot ularning deylik hayotini, agar ularning hayotiga qattiq ta'sir qiladigan bo'lsa yoki mana shu axborot natijasi o'laroq bu insonlar xavfli qadamlarga yo'l qo'yadigan bo'lsa, siz javobgar emassiz. Agar siz mantiqan fikrlab, mantiqan yondashib xabar beradigan bo'lsangiz. Albatta, jurnalistlar agar deylik efirga chiqib yoki maqolalari orqali etnik nizolarga undasa, diniy konfliktlarga undasa, odamlar orasida nafrat urug'ini sochsa, mas'uliyatsizlikni targ'ib qilsa, bu demak mantiqsiz yoki egri harakat bo'ladi va bunda albatta jurnalistlar javobgarlikka tutilishi kerak. Lekin siz masalan qo'shni davlatda bo'layotgan voqealarni yoritib bersangiz va bu o'zbeklar yoki boshqa xalqlar orasida qo'shni davlatga nisbatan
fikrlarini salbiylashtiradigan bo'lsa, bu yerda jurnalistning aybi yo'q. Siz haqiqatni beryapsiz, siz bor narsani yoritib beryapsiz. Yoki mana yillar davomida O'zbekistonda biror bir muammoni tanqid qilsangiz, masalan, biz chet eldan turib shu ish bilan shug'ullanganimizda bizga vatanga do'q, qochqin degan nomlar berilgan va ular mana shu tanqidchilar bizni O'zbekistonga nisbatan hasadda, O'zbekistondagi tinchlikni buzishga harakat qilayotganlikda ayblashgan, qoralashgan. Lekin aslida o'sha paytda biz majburiy mehnat degan baloni yoritayotgan edik, korrupsiya darajasini, repressiv siyosatni. Ya'ni aytmoqchimanki, jurnalist agar haqiqatga asoslanib, xolisona ma'lumot beradigan bo'lsa, bu demak to'g'ri yo'l. Va mana shu haqiqat odamlarga qanday ta'sir qilishi, bu o'sha jamiyatdagi dinamikani. Ya'ni biz odamlarni ogoh qilyapmiz, biz odamlarga bilim beryapmiz va umidimiz shuki, mana shu ma'lumot ijobiymi, egrimi, ya'ni ijobiymi, salbiymi, ularning hayotida to'g'ri qarorlar qilishga undaydi. Masalan, go'sht narxining ko'tarilayotgani, buning sabablarini o'rganadigan bo'lsak, albatta odamlar shunga qarab qaror qiladi. Yoki biror bir sohada investitsiya kirib kelayotgan bo'lsa, masalan, energetika sohasida bu odamga nima beradi, demak, energetika sohasida qandaydir o'zgarish bo'lishi kerak. Mana shu tashkilot yoki davlat xorijdan shuncha mablag' kiritayotgan ekan, u qaysi viloyatlarga boradi? Ya'ni axborot qanday insonlarga ta'sir qilsa shunday. Lekin media savodxonlik degan tushuncha ham hozir keng dunyo bo'ylab va ko'plab mamlakatlarda bu alohida soha sifatida maydonga chiqyapti va davlatlar bu borada sarmoya qilyapti. Masalan, Qo'shma Shtatlarda hozir turli shtatlarda media savodxonlik darslari yo'lga qo'yilmoqda. Bu bog'cha yoshidan boshlab, ya'ni inson hozirgi mana shunday bir informatsion texnologiyaga, raqamli texnologiyaga asoslangan jamiyatlarda yashar ekan, yoshlikdanoq axborotni qanday qabul qilishni, hazm qilishni, to'g'ri va noto'g'ri yo'llarini ajratishni o'rganishi kerak.